Qaranglar, rezina bolg'ada urib oldik. Endi qay darajada yaxshi yopishgan ekan, birgalikda ko'ramiz. Ubay brendining кафельный присоска sini ko'tarib olamiz. Mana ko'rasizlar, полный tarqamagan. Endi Ubay brendini vibro присоска sida tekshirib ko'ramiz. Vibro присоска ni endi qanaqa effekti borligini birgalikda ko'ramiz, akalar. Voy! Mana ko'rasizlar, полностью tarqagan, akalar. Qisqasi, kafelchi akalarimiz uchun vibro присоска lar, кафельный присоска, kafellaringizlar, mikserlar Ubay Tools do'konida наличие turibdi. Bemalol kelsanglar, zo'r narxlarda xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Pastda raqamni qoldiraman. Aloqaga chiqinglar, kelishib qilib beramiz.